Hurmatli xaridorlar, o'zimni po'mpaloqlar uchun, ozg'in qizlarimiz, sizlarni ham unutganimiz yo'q. Hamma modeldan размер bor, lekin bu video именно пампушка, po'mpaloqlar uchun. U 60 dan baland qizlarga 60, 62, 64, 66 размер li двойка larimiz. Расцветка har xil. Xohlasanglar shim varianti, xohlasanglar yubka брюка li variant. Mana buni ko'rasizlarmi, shimlarni kattaligini? Mana buni ko'rasizlarmi? Mana buni ko'rasizlar? Mana. И material юха, марлёвка, холодок. Без ничего, скромный variant xohlaganlar mana. 66 gacha bo'lgan. Videoni ustiga ham 66 deb yozib qo'yaman. Размер lar faqat katta размер lar. Mayda размер larimiz ham bor, lekin aslida bu полностью shimligi, yubkaligi xohlagan variantinglardan bor. Bu hozir eng kichik размер kedilar bor. Bu ham hozir kamida 5 размер ga semirgan. Mana shu hozir o'zi 56 размер bo'lib ketgan, semirib, pul ko'p topyapti. Boyib ketdi, lekin mayli. Размер lar mana hammasi. Eng katta размер lari 66. Bu eng kichkinasi, qizlar. Кюлот li varianti bor, yubka брюка li varianti bor и yubkali varianti bor. Mana shuni ham bitta ko'rsatay, qizim. Bu sizda. Mana. Mana, qizlar. Bu eng kichkina размер lari. Kichkina размер lari ham shuncha katta. Bemalol kelaverasizlar. Do'konimiz adresi tayin sizlarga. Bekbar aka bozordan kirganingizdagi eng katta, eng zo'r, eng tovari ko'p, eng выбор ko'p va puli ko'p do'kon o'sha 673-do'konimizga marhamat qilasizlar. Kelasizlar, men bo'lmasam qizlarim bo'ladi xizmatda, sizlarga kiydirib, ko'rsatib, chiqarib yuborishadi. Hammanglarni yaxshi ko'raman, do'konimda kutib qolaman.